Azizler, bu Ramazon oyi ko'p nomlar bilan atalar ekan. Ana shu nomlardan bittasi duo oyidir. Qorilarimiz yaxshi biladi. Qur'onda Ramazon ro'zasini farzligi va unda Qur'on nozil bo'la boshlaganligi to'g'risidagi oyatlardan keyin quyidagi oyat keladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ Sadakallahu l-Azim. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bendelerim, ben hakkımda sorasa aitkin ki, ben ularga yakınmen, dua kılışsın, dualarını icabet kılemen deydi. Azler, bu dua, muhul ibadet, ibadetin ilgidir. Bu türüp hazır dualarımız icabet buluşuge, başka ayga nisbeten umidimiz kop. Çünkü biz, tilimiz, qo'limiz, ko'zimiz, butun jismimiz bilan roza tutayotganmiz. Ayni duoning ijobat bo'lishlik shartlari bizda nazarda tutilyapti. Ana shu duolardan bittasi farzand haqqiga duo qilish. Ibrohim alayhissalomni Qur'onda eslaylik. Ibrohim alayhissalomning otalari butga sig'inib, u kishining atrofidagilarni birontasi Ibrohim alayhissalomni diniga, islomga kirmagach, hatto Ibrohim alayhissalomni olovga tashlashdi. Alloh taolo o'z izni bilan olovni Ibrohim alayhissalomga bog'ga aylantirib, tanalardagi bitta tuk yonmadi. Olovga tushsalar-da, bu Allohning ilohligi. Va ana shunday bir holatda Ibrohim alayhissalom qiynalgach, robbilarga duo qildilar. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Robbi habli minas solihin. Ibrohim alayhissalom farzand so'radilar. So'raganlarda ham faqat farzand bergin demadilar. Robbi habli minas solihin. Solihlardan bergin. Shunday farzand bo'lginki menga itoat qilsin. Shunday farzand berginki u solihlardan bo'lsin deb duo qildilar. Ibrohim alayhissalomning duolarini ijobat qilib 90 yoshlarga yetganda Ismoil alayhissalomni Alloh taolo Ibrohim alayhissalomga ato qildi. Keyin Ishoq alayhissalom va hokazo mana shunday farzandli bo'ldilar. Ibrohim alayhissalom payg'ambar edilar. Farzandlari bo'ldi, endi duo qilib so'rab qo'ydim. O'z yo'liga men payg'ambarman, zurriyotim yaxshi bo'lib ketadi demadilar. Payg'ambar bo'lsalar ham farzandni haqqiga bo'lgan duoni davom ettirdilar. Nima dedilar? Robbana vaj'alna muslimayn lak va min zurriyatina ummatan muslimatan lak va arina manasikana va tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Sadaqallahu azim. Baqarada ushbu oyat keladi. Ibrohim alayhissalom avvalo o'zlarini so'rayaptilar. Musulmonlardan qilgin va mening zurriyotlarimdan ham musulmonlarni chiqargin. Zohiran qarasak bu duoga Ibrohim alayhissalom musulmon emasmidilarki, bizni musulmonlardan qilgin dedilar. Musulmon edilar. Mufassirlarimiz daqiq e'tibor beradi. Bu yerdagi musulmon qilgindan murod musulmon borki la ilaha illalloh Muhammadur rasulona aytadi bo'ldi. Na namoz o'qiydi, na roza tutadi, na dunyosi bo'lsa zakot beradi, na haj qiladi. Kimsan, sen musulmonman deydi. Bu ham musulmon. Lekin haqiqiy musulmonlar borki, ular islom talabi asosida yashaydi. Ibrohim alayhissalom shuni nazarda tutdilar. Meni zurriyotlarim faqatgina tilida musulmon bo'lmasin. Jismi, hayoti, umri, amali sen aytgandek hayot bo'lsin deb zurriyotlarining haqlariga duo qildilar. Boshqa bir oyatdachi. Robbi ja'alni muqimas solati va min zurriyati robbana va taqabbal du'a. Sadaqallahu alazim. Ibrohim alayhissalom duoni davom qildilar. Eng katta darda hammamizda bor. Farzandlarimizga namoz o'qi deganda dangasalik qilib qoladi. Bomdodga turg'izishga qiynalib qolamiz. Xufton o'qi desa charchadim deydi. Va hokazo hammamizda bor. Robbi ja'alni muqimas solati va min zurriyati. Ya Rob, meni namoz o'quvchi va mening zurriyotlarimni ham namoz o'quvchilardan qilgin deb duo qildilar. Demak, har bir ota-onaning dardi shu. Bolasini solih bo'lishi, ibodatli bo'lish. Mana shu oyatni tafsirini o'qir ekanman, bir voqea kelgan, shu voqeani sizlarga aytib beraman. Inshaalloh umid bilan hammamiz shu voqeadan ta'sirlanamiz. Bir ayol aytadiki, qizimni, farzandlarimni ibodatga chorlayman, juda dangasa. Urushaman, koyiman, ta'sir qilmaydi. Bir kun qizimga asr bo'ldi, o'qimaysanmi desam, hozir o'qib olaman dedi-da uyiga kirib ketdi. Men ortidan atayin qaradim, qani qandoq qilar ekan deb. Ortidan qarasam joy namozi uyiga tashadi.
joyida o'tirdi, o'tirdi, 10 daqiqa o'tgandan keyin chiqib, men asr o'qib chiqdim dedi. Qalban mahzun bo'ldim, qo'rqdim, xafa bo'ldim va bir tarsaki qizimga tushirib yubordim. Dedim, "Key qizim, men ona olarak senga qiyomatda javobgarman. Nima uchun mendan qo'rqib joy namoz soldingku, lekin Xudodan qo'rqib namoz o'qimading? Bu namozni men farz qilmaganman, Alloh farz qilgan. Bu namozni o'qisang, Robbingga yaqin bo'lasan," dedim. Qizim yig'ladi, lekin bu urushim ham ta'sir qilmadi. Bir necha kun o'tgandan keyin dugonam bemor bo'lib qolgan ekan, shuni ko'rgani bordim. Gaplashib o'tirib o'tirar ekanmiz, shom namoziga azon aytildi deydi. Shunda ko'chada o'ynayotgan bolalari, uyda o'tirgan bolalari darrov jamlandida onasiga, "Onajon, jamoat bo'lib namoz o'qib olamizmi?" dedi. Hayron qoldim. Jamoat bo'lib namoz o'qidik. Ketayotgan vaqtimda dugonamga aytdim, "Bularga nima yedirasan? Yo nimadir urasanmi, qo'rqitib qo'yasanmi? Yo mendan oldin aytib qo'ydingmi?" desa, "Vallohi, Allohga qasamki, urmayman, so'kmayman, balki duo qilaman. Farzandlarim o'zi namoz vaqtida keladi. Nima deb duo qilasan? Qarang, Arab diyoridagi bo'layotgan voqea. Oila qurmasdan oldin Qur'onni tafsirini o'qigan ekan haligi ayol. Shu o'qiganda shu Ibrohim alayhissalomni hozir biz aytayotgan Robbi ja'alni muqimas solati va min zurriyati robbana va taqabbal du'a degan oyatni o'qib tafsirni o'qigan ekanlar. Haligi ayol. Oila qurmasimdan oldin duo qilishni boshladim. Ya Rob, men ham oila qurar ekanman, inshaalloh farzand berasan. Ana shu farzandlarim ibodatli bo'lsin deb ixlos ila oila qurmasdan oldin duo qildim. Alloh menga farzandlar berdi. Bu duoni hali ham namoz ortida qilaman va duodan to'xtaganim yo'q. Men o'ylaymanki, ana shu muhabbatim, ishonchim bugun farzandlarimni ixtiyori ila namoz o'qilishiga sabab bo'ldi deb ayolga javob qiladi. Bu ayol qattiq ta'sirlanadi bu oyatdan, bu duodan. U ham ixlos ila 5 vaqt namoz o'qir ekan shu duoni qiladi. "Ishoning," dedi. Bir oy muddat o'tgandan keyin eshigim taqilladi saharda dedi. Qo'rqib ketdim dedi. "Kim desam, haligi men majburlab namoz o'qitardigan qizim, onajon, turing, tahajjud bo'ldi," dedi. Ko'zimga yosh keldi dedi. Chunki qizim duoimni ijobatini evaziga hali bomdod emas, "Mani tongda tahajjudingizni o'qib oling," deb turg'izadigan bo'ldi. Bilinglarki, bu oyatning tagida ana shundoq bir sehr bor, ana shundoq bir buyuk bir ne'mat bor deb hayotini misol qilib aytib beradi. Shu uchun azizlar, hozir eng ezilib turganimiz, taqvo ustida turgan bir vaqtda ekanmiz. Qayerda bo'lmaylik, qalbimiz bilanmi, tilimiz bilanmi, albatta bu ko'z qorachig'imiz bo'lgan zurriyotimiz haqqiga duo qilaylik. To'g'ri, so'raydigan narsalarimiz ko'p, lekin muhimlardan biri mana shu farzandlarning salohiyati hisoblanadi. Alloh barchalarimizni Ibrohim alayhissalomning duolarini tahtida, farzandlarimizni ibodatli, bizni namozga chorlaydigan, "Ada xutom bo'ldi, ada bomdod bo'ldi" deydigan o'g'il qizlardan bo'lishini va ularni rohatini ko'rishligini hammamizga nasib o'z aylasin. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Robbi ja'alni muqimas solati va min zurriyati. Robbana va taqabbal du'a. Allohumma salli va sallim va barik alayhi bi rahmatika ya arhamar rahimin.